Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Nodir Jumayev. Aziz do'stlar, bugungi video lavhamiz meni juda ham jahlimni chiqargan mavzulardan biri bo'ldi. Ya'niki, internet chuqalab yotganimda bir o'zbek vatandoshimizning musobaqasida bizning vatanimizni bayrog'iga bo'lgan hurmatsizlikni ko'rib qoldim. Ya'ni Instagramda ko'rib videolar tomosha qilayotgan edim. Qarasam, o'zbek vatandoshimiz Nursulton Ro'ziboyevning musobaqasi bo'layotgan ekan va videolarni tomosha qilib turganimda bir bizning vatandoshimiz yutgandan keyin, ya'ni hamma sportchilarga odat bo'lib qolgan o'zimizni orimiz bo'lgan, g'ururimiz bo'lgan vatanimiz bayrog'ini hilpiratmoqchi bo'lgan chog'ida sudya qo'lidan bayroqni tortib olib, otib yuborgan. Bu meni eng asabimga tekkan narsa, chunki men o'zimizni vatanimizni sevganim uchun, o'zimizni davlatimizni, ona yurtimizni sevganim uchun bayrog'imiz haqida ham video qilib chiqarganman va bu narsa meni juda ham jahlimni chiqardi. Hozir ushbu mavzu yuzasidan mana shu qisqagina sizlarga videoni ko'rsatib o'tsam, o'zlaringiz guvohi bo'lsalaringiz, marhamat, tomosha qiling. Красавчик! Алтай красавчик! Отлично! Орду арка жуас! Орду арка жуас! Чих, чих! Mana aziz do'stlar, videoni tomosha qildingiz. Ushbu sudya bizni vatanimizga, bizni bayrog'imizga qanday hurmatsizlik qilganini o'z ko'zlaringiz bilan ko'rdilaringiz va ushbu hurmatsizlik yuzasidan ushbu sudyaga meni murojaatim, ya'niki ushbu sudya bilan aloqaga bo'lgan insonlarga ham meni murojaatim, bir O'zbekistonning fuqarosi, o'zbek mart o'g'loni o'laroq ushbu gapni sizlarga aytayapman. Ya'niki ushbu qilgan ishi uchun, ushbu qilgan aybi uchun ushbu sudya o'zbek xalqi oldida, o'zbek yurtdoshlarimiz oldida intervyu qilib, qanday qilib bo'lmasin, o'z uzrlarini, ya'ni kechirim so'rashini va o'z aybini yuvishini men qat'iyan so'rab qolaman va ushbu qilgan munosabatiga menimcha hech qaysi o'zbek vatandoshimiz jimgina qarab turmasa kerak. Ushbu narsani biz talab qilishimiz kerak, chunki bunaqa hozir buni qo'yib qo'ysak, bundan keyin yanada ular bundan battar ishlarini ham qilishi mumkin. Ko'p uzoqqa ketmaymiz. Yaqinda bo'lgan voqea, o'sha Bovurjon voqeasi, bu qanchalar ko'p aylangan tema bo'ldi va shunchalar ko'p aylandiki, ularga lekin ta'sir etmadi bu narsa. Shunchalar shunaqa ko'p aylangani bilan ularga ko'p ta'sir etmadi ekan. Demakki, biz bunaqa mavzu yuzasidan jimgina qarab turmasligimiz kerak va o'tgan safar men video qilmagan edim Bovurjon masalasi bo'yicha, bir tanqidiy video qilmagan edim. Lekin mana bu
O'zbekistonni bayrog'ini otgani uchun, bizni vatanimiz g'ururini otgani uchun bu narsaga jim qarab turmasdan video qilishga qaror qildim. Albatta o'ylaymanki, meni to'g'ri tushunasizlar. Menimcha har bitta o'zini vatanini, o'zini yurtini sevgan odam bu narsaga albatta jim qarab turmaydi. Va hozir o'sha Nursulton Ro'ziboyevni o'zini ham o'ziga ham qandaydir tanqidiy fikrlar bo'lgan, negativ kommentariyalar bo'lgan, har xil tuhmatga o'xshagan narsalar bo'lgan. Ushbu Nursulton Ro'ziboyev mart o'g'lonimizni, mana sportchimizni o'zini ham ikki og'iz gaplarini eshitishlaringizni so'rab qolaman. Assalomu alaykum hammaga, Qirg'izistonga ham assalomu alaykum. Bu video obrashini 18 kun avgust kuni Web Profile turnirida bo'lgan talabaga, ishkalda bo'lgan holatlarga tegishli. Birinchidan sudya bayrog'imizni to'g'rayapti, so'kinyapti, o'zicha itaryapti. Nima haqqi bor biz bayrog'imizni orqa to'g'rishga, irg'i to'g'rishga yoki gapirishga, so'kinishga nima haqqi bor? Bitta o'zimga 1000 kishi talpaga kelyapti, uramiz deb, boshqa qilamiz deb. Nima haqqi bor bu mehmonning buna qilishga? Kelgan millatni yomoni bo'lmaydi. Odamni yomoni bo'ladi deyapsizlar. Xo'p, bitta bo'lsa gapirsam bo'ladi, ikkita bo'lsa gapirsam bo'ladi. 1000 kishini qaysi birini gapiray? Qorasuvdagi qirg'izistonliklarga tegishli. Qorasuvdagi qirg'izistonliklarga, ashu bo'yda bo'lganlarga, ashu kungi bo'yda bo'lganlarga tegishli bu video obrashenie. Kecha premier efirda yozganimni o'zlaringizga kerakli joyini qirqib olgansizlar, qolgan joyini o'chirib olgansizlar. Qorasuv deb gapirganman, bo'yda bo'lganlar deb gapirganman ashu kuni ham. Sizlar Qirg'iziston deb yozgan joyini gapirib menga jo'natyapsizlar. Har xil kommentariyalar, SMS'lar yozyapsizlar. Bunaqa narsalar yozmanglar, bilib, konkret hamma yog'ini bilib keyin yozinglar. Birinchidan, bayroq urishga haqqi yo'q. Ikkinchidan, urushga talbaga haqqi yo'q. Uchinchidan, Qirg'izistonda poni, aka, ukalar, sportsmen o'rtoqlar, oshno g'aynalar hammasi bor. Men ular bilan yaxshiman, zo'rman. Men ularni gapirganim yo'q. Qirg'iziston aholisini poni gapirganim yo'q. Qorasuvda bo'yda bo'lganlarni gapiryapman. Yana qaytaraman. Qorasuvda bo'yda bo'lgan, ashu ishkalda bo'lgan gaplarga gapiryapman, bo'lgan joyga gapiryapman. Bu gaplarda egalari ashilar bo'ladi. Butun Qirg'iziston ahli bo'lmaydi. Meni tushunib bilib-bilmasdan yozmanglar unaqa kommentariya. Shu kelgan yana nima? Hammaga assalomu alaykum. Rahmat katta. Sog' bo'linglar. Mana aziz do'stlar, videoni ko'rdilaringiz, Nursulton Ro'ziboyevning gaplarini eshitdingiz. Har xil bu o'sha gapiga qaraganda ushbu gaplardan har xil joylardan kesib-kesib olib, montajlar qilib, bizni sportchimizni yomon otliqqa chiqarishmoqchi bo'lishgan o'sha vaqtda. Lekin Nursulton Ro'ziboyev tushuntiryaptiki, men faqat o'sha musobaqa bo'lgan joydagi insonlarni, ya'ni menga tashlanmoqchi bo'lgan, menga hurmatsizlik, ya'ni bizni vatanga hurmatsizlik qilgan insonlarga nisbatan bu gaplarni aytdim, deyapti. Lekin ular ya'ni aylantirib boshqa narsalarni qo'shib boshqa narsa qilib chiqargan. Bu narsaga ularga ham qandaydir tema kerak, hayp kerak. O'shaning uchun bizni vatandoshimizdan hayp qilishmoqchi bo'lishgan ekan. Lekin biz o'zimizni chempionimizni hech qachon unaqa yomon narsaga hayp qildirib qo'ymaymiz. Chunki biz blogerlar ham bu narsaga qat'iy kurashamiz. Timbolev o'zimizni vatanimizni sportchisi. Biz uchun kurashgan, biz uchun oltin medallarni keltirmoqchi bo'lgan inson uchun biz har doim orqasidamiz, har doim kurashamiz. Ushbu video tezroq tarqalib, tezroq yetib borish uchun sizlardan boshqa ishlarni so'rayman. Faqat bitta like so'rayman. Ushbu videoga like so'rayman va kommentariyaga o'z fikrlaringizni yozib qoldirishlaringizni so'rayman. O'ylaymanki, ushbu video murojaatimiz ularga yetib boradi. Va videoni shu yerda yakunlayman. Bundan keyin yana nimalar bo'lishi haqida yana videolar qilib chiqarishga harakat qilaman. Ma'lumotlar to'g'risida albatta. Bundan keyingi videolarimizni kuzatib boring, kanalga podpishatsiya bo'ling va bizdan yiroqlashmang. Sizlarga sog'lik va boylik tilab, bugungi videoni yakunlayman. Xayr, salomat bo'ling.